بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أخذنا في الدرس الماضي مقدمة لدراسة الأصول الثلاثة. محترم شيخنا أزلرنا سوزلرنا بسم الله والله كحمد سنا وبيغمبر صلى الله عليه وسلم جاء صلاة سلام بدن başladılar ve dediler ki ötken dersimizde biz sizler bilen bir geldiğinde 3 asas kitabı hakkında kısaca malumat örgengen bulduk. قلنا أن قبل أن ندرس هذا المتن نسأل عن أسئلة خمسة. Ve bu metinle örgenişimizden aldın bir biz 5 sorulga cevap verişimiz gerek idi. لماذا ندرس التوحيد؟ Birincisi nima uchun biz tavhidni o'rganamiz? لماذا ندرس هذا الكتاب؟ İkinci savol nima uchun aynan shu kitobni o'rganamiz? ما هي الأصول الثلاثة باختصار أسئلة القبر؟ Keyingi savol 3 asl deganda nima ko'zda tutiladi? Bu 3 asl deganda qabrda beriladigan 3 savol edi. ما الفائدة من الدراسة؟ قلنا الإجابة عن أسئلة القبر. Keyingi savol bu 3 asrni o'rgansak, 3 asosni o'rgansak bizga nima foydasi bor desak, foydasi shu bo'ladiki, har bir musulmon, demak, qabrda to'g'ri javob bera oladi shu 3 savolga. Al-khamis muhtawa hadha al-matn. Keyingi savol bu kitobni ichidagi mavzular shu haqida bo'ldi. Qulna ihtawa al-masal al-arba. Va biz aytdikki, bu kitob o'z ichiga olgan mavzulari va birinchisi 4 masala. المسائل الثلاثة ikinci mavzusu va bu 3 masala ya'ni tavhidning 3 qismi haqida. Limaza nadrus at-tauhid? Keyingi qismi bu nima uchun tavhidni o'rganamiz degan savolga javob. Sharh ashalat al-qabr. Keyingi kitobni mavzusi bu 3 asosning o'zi. Al-khatim. Va kitobning oxiri esa xotimadir. Nabda al-an bid-dars al-awwal, qism al-awwal. Hozir biz sizlar bilan birgalikda birinchi shu kitobni birinchi qismini o'rganamiz. Al-masail al-arba. 4 masala haqida. Al-masail al-arba al-mas'ala al-ula al-ilm, la bud an nata'allam awwalan qabla an na'mal. 4 masalaning birinchisi bu ilmdir. Ilm deganda biz shuni nazarda tutamizki, har birimiz ilm olishligimiz vojibdir. Fa idha ta'allamna la bud an na'mal. Va bu sharqiy ilmni o'rgangandan keyin albatta biz bu ilmga amal qilishimiz kerak. Wa idha ta'allamna wa amilna la bud an nad'u la hadha alladhi ta'allamna wa amilna bih. Agar biz ilm olgandan keyin amal qiladigan bo'lsak, albatta mana shu o'rgangan ilmimizga va qilayotgan yaxshi amalimizga boshqalarni chaqirishimiz kerak, ya'ni da'vat qilishimiz kerak. Wa la bud an nasbir. Undan keyingisi albatta mana shu yo'lda, ilm va amal yo'lida, da'vat yo'lida sabr qilishimiz kerak. Nasbir awwalan ala at-ta'allum ala al-ilm. Birinchisi ilmda sabr qilamiz. Va nasbir ala al-amal. Va amalda sabrli bo'lamiz. Va nasbir ala ad-da'va. Va da'vatda sabrli bo'lamiz, bardavom bo'lamiz. Sana'na hada fi ad-dunya bi idhnillah najib an as'alati al-qabr. Mana shu ishlarni biz agar bu dunyoda qiladigan bo'lsak, hammasini demak Allohning izni bilan qabrda mana shu 3 savolga javob bera olamiz. Ad-dalil ala hadhihi al-masail al-arba' surat al-asr. Mana shu 4 masalaga Alloh taolaning kalomidagi ya'ni Qur'ondagi Asr surasi dalil bo'ladi. Faman la allazi la yati bi hadhihi al-masail al-arba' huwa khasir. Wa la ahad yurid al-khusran hatta min al-kuffar. Agar mana shu 4 ishni qilmagan odam bu dunyo va oxiratda ziyon ko'rguvchilardan bo'ladi. Yuqassim al-ulama as-sabr ila thalathati aqsam. Ulamolar ya'ni islom ulamolari sabrni 3 qismga bo'lishadi. Sabrun ala ta'atillah hatta tu'adda kas-sabr ala as-salah, siyam. Birinchisi Allohni to'atida sabr toqatli bo'lishlik. Bu demak Allohni farzlarini va buyruqlarini qilayotganda, ibodatlarni qilayotganda mana shunda bardavomli bo'lish bu ham sabr bo'ladi. Sabr an ma'siyatillah hatta tushtanab kas-sabr an al-shirk an ar-riba. Ikkinchisi sabrning ikkinchi turi bu Alloh harom qilgan narsalardan tiyilishlik. Ya'ni shirkni Alloh harom qildi, riboni Alloh harom qildi. Mana shu narsalarni qilmasdan tiyilib turishlik sabrni ikkinchi qismi bo'ladi. Sabrun ala aqdarillah ma yaqaddir Alloh al-abd marad faqr. Na'am. Sabrning uchinchi qismi bo'lsa, bu Alloh taolo taqdirda belgilab qo'ygan insonga yetuvchi ba'zi bir holatlarda balo qaza etib qoladigan paytda mana shu paytlarda hamma narsa Alloh taolodan kelgan turib shunga sabr qilishlik. Bu sabrning 3-qismi bo'ladi. Vallohu a'lam. Alloh yaxshiroq bilguvchi.